O'z musiqangizni yaratishni xohlaysizmi? Musiqa yaratish va sound design kursida o'qib, 10 dan ortiq janrda musiqa yozishni o'rganing. 3 oy davomida sizga ovoz operatorligi, ovoz rejissyorligi va musiqa bastalash bo'yicha amaliy bilim beramiz. Bizning manzil Urganch shahri, Drital binosi 2-qavat. Telefon 62 kodi bilan 227 72 22. Data innovatsion o'quv markazi.